4 ta o'g'lim bor edi deydi. Qiz bolani deydi, shunaqa ham yaxshi ko'raman deydi. Xudodan deydi, yig'lab yurib Xudodan so'radim. Xudo qiz berdi. Yo, jicha nogironlik qiz berdi deydi. O'smaydi-xon. Gapi yaxshi, tili yaxshi, yeb ichishi yaxshi-yu, bir og'rig'i bor, shu og'rig'i tufaylidan katta bo'lmadi deydi. 3 yasharligidan tili chiqishni boshladi. O'tiralmaydi, turalmaydi, lekin gapiradi. Shu darajadaki mehrini man shunday qiz bolani mehrini dedi domla, shu narsada bildimki deydi, tishi chiqib qichishsa akasi qo'lini nima qilsa tishlaydi, ayasi qo'lini nima qilsa tishlaydi. Dadasi siz ham qo'lingizni nima qilib ko'ringchi desa, qo'limni qilsam manikini tishlamaydi deydi. Keyin e'tibor qilibman deydi, yig'lab turgan bo'lsa ham man kirib borsam yig'idan to'xtaydi deydi. Tili chiqqanda bildimki ayasiga aytar ekan, aya aya dadamga aytib qo'y, men ha mani kasalimmi derkan. Kasalligimni dadam bilmasin ha derkan. Nimaga desa, o'ksinib qoladilar, xafa bo'lib qoladilar. A nima deb xafa bo'ladilar desa, mani qizim kasal ekan deb xafa bo'lib qoladilar-da. Hali tuzalaman aya, hali tuzalaman aya, ro'molchalarini yuvib beraman, paypaqlarini yuvib beraman. Didixon bo'ldi. 5 yashar bo'lganda aya aya ha menga ham ovqat qilishni o'rgating deydi. Ha o'tirolmaysiz, u turolmaysiz, yurolmaysiz-ku desa, o'rgatib qo'yavering. Nimaga desa, dadamga shirin ovqat qilib beraman. Qarang. Og'riq dodoladod qilib turgan bo'lsa ham, ayasiga injiqlik qilayotgan bo'lsa ham, og'rig'ini qattig'idan chidalmay turgan bo'lsa ham, shunday kirsam o'zini soqqa soladi deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi deydi. Qarang, 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi. Kirsam gaplashib to'ymas edim shu qizim bilan deydi. Qarang, to'ymas edim. Og'riq kuchayib ketdi-yu, doktorga olib borsak, reanimatsiyaga olib kirib ketishdi dedi. Obedlarda kiring deyishdi. Kirsam doktorlar hayron qolyaptiki, baqir chaqir og'riqqa chidalmay turuvdi. Qarang, og'riqqa chidalmay turuvdi. Siz kirishingiz bilan qarang tuzalib olganga o'xshaydi. Sizda nima bor desa, dadalik hurmati bor. Mani shunaqa hurmat qiladi-da bu qizim. Qiynalayotganini derazadan ko'rdim, chekkasidan qarab ko'rdim. Doktorga og'riq qoldiradigan ukol qilib qo'yaveringlar. Qarang, og'riq qoldiradigan ukol qilinglar. Qiynalayotganini ko'ryapsizlar. Og'rimasdan jon taslim qilsin. Men chidalmayapman desam, ukol qilamiz deyishsa, nima qilyapsizlar debdi. Desa shunaqa og'riq qoldiradigan ukol desa, yo'q men behush bo'lib qolaman. Otamni ko'rolmay qolaman. Qarang, otamni ko'rolmay qolaman. Og'riqqa chidayman. Ukol qilmanglar deb turib oldi deydi. Ukol qildirishni qilmadik deydi. Bir 12 kechasi kirmasangiz bo'lmaydi, oxirgi nimasi. Nimadandir bir nima qilib atrofga alang-jalang qilib turibdi, kiring, kiring deyishdi. Kirsam yana o'zini tetikka solib oldi. Qizim, qizim bo'ldi, kasalligingizni bildim. Endi unaqa qilib o'zingizni qiynamang desam deydi, ko'zidan shunaqa yosh oqyapti-da. Dada, dada, menga sarflagan pulingizga, olib bergan ko'ylagingizga, qurchaq o'yinchog'ingizga rozi bo'ling. Men qiz bo'lib bir ro'molchangizni yoki bir paypag'ingizni yuvib bera olmadim. Hech bo'lmasa bitta qiz bo'lib bitta shirin ovqat qilib bera olmadim. Mendan rozi bo'ling a? Dedi, ha, men roziman qizim deb ko'zimni oqayotgan yoshni deydi, berkitib sekin teskari qarashimni bilaman. Puf degan ovoz chiqdi. O'ligini ham ko'rsatmadi domla deyapti. Qarang, o'lishini ham ko'rsatmadi qizim deydi. Ana qiz bolani mehri. Nimaga desa, otam o'ksib qolmasin. Bu o'sha ikol qilib qo'ysa, behush bo'lib qolsa, shu otamdan rozilik ololmay qolaman deb turib ikol qildirmagan ekan. Keyin bildim, keyin bildim deb.